you today action words. So, first word, run. Let's repeat. Run. Run. Spell. R-U-N. Run. In Russian? Next word, jump. Spell. Simon says stand. Now, Simon says run. Run. Simon says jump. Simon says swim. Simon says climb. Climb. Simon says draw. Simon says draw. Simon says dance. Simon says dance. Simon says paint. Simon says paint. Здравствуйте, уважаемые ученики! Сегодня у нас тема «Треугольник и его виды». Ты на меня, ты на него, на всех нас посмотри. У нас всего по 3. Чего по 3? Сторон, углов, вершин. И трижды трудные дела мы совершим. Все в нашем городе друзья, дружнее не сыскать. Мы треугольников семья, нас каждый должен знать. Значит, ребята, вот посмотрите, это какая фигура у нас? Это треугольники, да, ребята? Ребята, на уроке Science мы с вами проведем несколько опытов. Значит, начнем с первого опыта. Нам понадобится вода. Сначала мы нальем воду, чтобы было одинаково. Одинаково получается? Да. Хорошо. Теперь нам следующий наш шаг. Выберем цвета. Какой цвет нам выбрать? Красный. Давайте с красного Красный. начнем. Открываем. Добавим где-то 10 или 5 капель, да, красного цвета. Желтый. Нет, сначала перемешиваем. Теперь на следующее. Какой цвет выбрать? Желтый. Давайте выберем желтый цвет. Тоже 5 капелька. Следующий цвет у нас Давайте голубой. И последний Фиолетовый. Зеленый или фиолетовый? Фиолетовый. Давайте фиолетовый возьмем. Тоже перемешиваем. Следующий шаг у нас, как вы думаете? Уксус, правильно. Мы берем уксус, наливаем. Немножко. Одинаково получается? Да. Хорошо. И последний шаг у нас Сода. мы добавляем соду. Давайте, кто мне поможет? Я. Давай, подержи вот. Ставишь сюда. Ждем. Ну-ка попробуем. Теперь Второй. подожди. Вот, получилось. Теперь у нас синий цвет.
Не опускайте. Цвет у нас красивый получился. Да. Теперь на фиолетовый. Рад опять Да, радуга. Похоже на радугу. Да. Молодцы, ребята. Давай это поставим сюда. Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan RoboSumo robotini qanday yasash kerakligini ko'rib chiqamiz. Biz sizlar bilan darslarimiz mobaynida ularning uchun kerakli bo'lgan barcha qurilmalarni qadama-qadam ishlatib ko'rganmiz. Endi shu olgan bilimlarimizga foydalanib hammasini jamlab bitta RoboSumo robotni yasaymiz va mana bu maydonda ishlatib tekshirib ko'ramiz. Tushunarli-a? Hozir biz RoboSumoni yasashda, ya'ni darsimiz mobaynida tezroq yasab bitkazish maqsadida ikkiga bo'linib olamiz. Dasturchilar jamoasi va injenerlar jamoasiga bo'linamiz. Dasturchilar bu tarafda kompyuterda dastur tuzasizda RoboSumo uchun dastur tuzishni barchamiz yaxshi bilamiz. Injenering jamoasi sizlar robotimiz uchun mustahkam bo'lgan korpus yasashlaring kerak bo'ladi. O'z raqibini yenga oladigan darajada mustahkam qilib yasashlaring kerak bo'ladi. Abdulloh, sen mana bu qismlarni biriktirib boshlaysan. Kerakli o'lchamni bersang, Bobur chizib senga kelsa kerak. Shukrona, siz batareyalarni quvvatini o'lchab qo'ying. Agar zaryad bo'lsa, zaryadga qo'shishimiz kerak bo'ladi. Mustafa, sen chizmani kitobdan ko'rib, ko'rsatib turing. Tushunarlimi? Ya'ni hozir masofa yaqin bo'lganda harakat to'xtayapti. Uzoqlashtirish qani? Masofa uzoqlashganda motor harakatlanadi. Ya'ni sen hozir ultrasonik orqali, mana ko'rsan, tezligi pasayib boryapti, yana. Ultrasonik orqali motorni boshqaryapsan. Yaxshi. Sumodan aynan shu kerak. Yaxshi, ba'zi bir kamchiliklari bor, shularni to'g'ri. Qani senda qalay ketyapti payvandlash? Yaxshimi? O'zarcha bitib qolgan motorlar ham. Asosiy ishlar bu. Payvandlashda xato qiladigan bo'lsang, robotimiz ishlamaydi. Pitani kelmay qoladi. Mana hisob buzib qoladi. Mana qalay. Shu uzilmadimi? Zo'r. Mana bolajonlar, robotimiz ham tayyor bo'ldi. Biz bitta robot yasadik. Mana Otabekning qo'lida sizlar yasagan robot va Anasxon yasagan robot. Bu yerdagi boshqa bir o'quvchilar, maktabdagi bolalar yasashgan robot hisoblanadi. Endi bularni birgalikda ushtiramiz. Qani, bu kuchlimi yoki uni? Sinab ko'ramiz. 3 deganda yoqamiz. Tushunarli-a? 1, 2, 3. Qolganlar maydonda chetroqqa turinglar. Robotimiz siz qoldi. Qolamiz. Hop. Anasxonni qo'ldagi robotni olib bo'ldi. Endi ikkinchi bosqich. Qarama-qarshi qo'yamiz. Yon tarafda. Qo'ying. Yon tarafda 3 deganda yoqamiz. 1, 2, 3. Hop. Zo'r. Qo'tada yasab oldik. Sizning qaraysiz. Assalom, o'tira olamiz. Bugungi darsimiz mental arifmetika. Darsga hamma tayyormi? Ha! O'quv qurollarimiz joyidami? Ha! Barakalla. Bugungi mavzuyimiz ikkita formula. 9 ni qo'shish, ayirish. Bugungi mavzuyimiz shuni ko'ramiz. Endi misollardan boshlaymiz. Ketdi. 9 ayiramiz 6. Endi 9 ni qo'shishimiz kerak. Bizga yangi formula. 9 ni qo'shish uchun 10 ni qo'shib, 1 ni ayiramiz. 10 ni qo'shib, 1 ni ayiramiz. Endi qo'shuv 55. Qo'shamiz 90. 90 qo'shish xuddi 9 qo'shish formulasidek 100 ni qo'shib, 10 ni ayiramiz. 10 ni ayiramiz. Endi qo'shamiz 200. Javobimiz necha chiqdi? 357. Barakalla. Endi ikkinchi formulamizga misollarni ko'rib chiqamiz. 37 ayiramiz 15, qo'shamiz 52, ayiramiz 3. Endi ayirish kerak 9. 9 ayirish uchun bizga formula kerak bo'ladi. 9 ayirish uchun nima qilarkanmiz? 10 ni ayirib, 1 qo'shamiz. Qo'shamiz 17. Javobimiz necha chiqdi? 79. Barakalla. Formula hammaga tushunarlimi? Ha.
Endi formulani yodga olamiz. 9 ni qo'shib, 10 ni qo'shib 1 ayiramiz. 9'unu qo'shib, 10'unu qo'shib 1 ayiramiz. Tayyormisizlar? Biz gullaymiz. Jimi. Ses. Qo'llar bilan. Hop, ketdi. Pas, qo'l, chap. Qo'l isti tushish kerak. Ha, shunday. Ses. Ket o'ngga, chapga borib kelamiz. O'ng, chap, ketdi. Mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bo'ldimi? Ketdi stochka boshdan aylantirdik. Davay. Mostik ketdi. Davay. Yaxshilab egiluvchanlikni oshiramiz. Ha. Ashundoq. Turdik. Tushimiz hozir mashq holatdan. Ras, hop, ko'taramiz. Biroz, parahod. Yo bo'lmasam, ket. Tushimiz, ras, parahod, hop, yiqitamiz. Bo'ldimi? Turdik, to'xta. Tayyormi? Ket bilishdim, parahod. Hop. Parahod, yaxshi. Turdingiz. Tur. Ikkisi o'mir, ket parahod. Hop. Yaxshi, turdik. Bilishdim, ketdi. Hop, ko'tarib turib, mashina olamiz. Ana endi shu holatda turibsizlar. Ana hop, tortamiz. Trigol. Hoppa. Tushundingmi? Ikkinchi nomer. Ketdi. Trigol. Hop. Yaxshi. Hop, o'tamiz binolar bo'g'ishga. Bo'g'ar libochasi bo'libdi shu. Ha, shunday. Tez bo'g'ishga.